Assalomu alaykum, azizlar. Hozir mahsulotlarimiz bilan tanishtirib chiqamiz. Narxlari juda ham qulay narxlarda. Telegram kanalga o'tib olsangiz, hammasini 13 minglik narsa 13 ming, hop, 21 minglik narsa 21 ming, 25 ming narsa 25 ming qilib razmerlari qo'yilgan. YouTube'ga video qo'yishimizdan maqsad auditoriyani Telegramga jalb qilish hozirgi kunda. O'shuning uchun mana hozir viloyatlarga sanab-sanab chiqarib olib turgan jarayonimiz. Mana nechtadir bo'lsa olib, hop, kimgadir kerak bo'lsa, заказ berasizlar. Hozir mana расцветка lar. Qarang, juda ham chiroyli расцветка lar. Mana ular 25 ming. Bu yaktaklar 10 ming. Hop, mana ularimiz bor. 25 ming, 20 ming. Ular 29 ming. Расцветка lar bor bularni hammasini. Kimgadir kerak bo'lsa, aytasizlar, biz доставка qilib chiqarib beramiz. Telegram kanal ekranda yozib qo'ydim. Telegram kanalda ссылка sini o'tib bemalol tanlayverasizlar. Kimga qanaqadirlari kerak bo'lsa. Bu yerda hozir vitrina ochilganlari bor mana. Mana ular ochilmagan mana. Shularni ham rasmlari bittama-bitta kanalga tashlandi. Hop, sizlar Telegram kanalda kutib qolamiz. Xudo xolasa, bemalol nimalardan nechtada заказ bo'lsa, aytaverasizlar. Xudo xolasa, biz mehnatdamiz va sizlar uchun mahsulotlarni yetkazib chiqazib beramiz. 30 ming. Mana shu yoqmadimi? Bundan nima qildim? Oldim. Ha, boshqa yoqdan oldik.